Ne sigaret chakyapsan? O'zingizdan vaqtida chakkansiz-u. O'chir ovozingni. Soat nechi bo'ldi? 3 bo'ldi. Nima qilib 3 gachanda haydab yuribsan? O'zingizdan vaqtida ertalabgacha yurgansiz-u. Yurayotgan bolalaringni ko'ryapman. Ular yaxshi bola emas. Yurma unaqa bangi bolalar bilan. Nima, endi bitta o'zim yuraymi? Siz ham yoshligingizda o'rtoqlaringiz ko'p bo'lgan-u. Sanga necha marta qaytarish kerak? Bo'ldi, nima hadeb ururasiz? O'zingizni yoshligingizda qilmagan kayfingiz qolmagan-u. Mani yoshligimda mani tergab turadigan akam bo'lmagan. Man qilgan xatolarni san qilmasliging uchun shunaqa derdim, ukam. Mayli, hayot saniki. Qoqilib, yiqilib, aqling kirar, xuddi manga o'xshab. Уже нет, а душа твоя светлая в пятна. Aka, to'xtang.